Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube sizlar bilan men Oybek Qosimov. Vey, bittalar sizni tushunib olinglar. Deb boshlaydi Oybek hozir. Qarab turinglar-da. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube sizlar bilan Oybek Qosimov. Haqiqatan ham bittalardan tushunib olinglar. Doimiy ravishda pulni ketidan quvib yurmasdan, goh paytda shuna ishlar qilsa bo'ladiki, pul sizni ketidan quvib yuradi. Do'stlar, Ilmash stanogi bo'yicha bir eslaydigan bo'lsa video chiqarganman. Hozir Marlondaman. Mana bitta ko'rsatib ber bu tomonlarni. Bu yerda 4 ta 5 ta xil stanoklarimiz bor. Bulardan bittasi, ya'ni gilam yuvish ishlab, gilam yuvish stanogi. Nariyoqda bir 5-6 ming dollar bilan ish boshlaydigan, ya'ni zaborlar, har xil gullar chiqaradigan stanok. Undan keyin katollar bor. I plus o'zimiz O'zbekistonda juda ham optin narxda arzonda broiler deydilar, nima deydi, suv istaydiganlar. Chiqilib chet ellikka dam beradi. Eng qizi bor o'zimizniki arzon garantiyali. Boshladik. Do'stlar, kanalimiz homiysi Xbox kompaniyasi. Dunyo standartlariga mos inkubatorni ishlab chiqaramiz. Do'stlar, birinchi biznes loyihamiz gilam yuvish biznesi. Primerni bu biznesni boshlash uchun taxminan 6-7 ming dollar bilan ishni boshlasa bo'ladi. Endi yaxshiroq komfort qilaman desiz, ko'proq ham pul ketadi. Xo'p, yana nima kerak? Bitta stanok, gilamni siqadigan, bitta manondan, ya'ni gilamni yuvadigan ko'rsatib ber. I plus karcher olasiz, suv olasiz. I aytib mana 5-6 ming ja bo'lsa 7 ming dollar bilan biznes boshlasa bo'ladi. Hozir sizlarga nasibam degan o'zimizda ishlab chiqarilayotgan Marg'ilonda sifatli, tiniq, cho'tki ishlab chiqarilayotgan stanokni ko'rsataman. Keyin qolgan yana boshqa biznes loyihalarni ham ularni ko'rsatib ketaman. Ziyodillo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'p. Stanokimizni yaxshi tomonlarini obzor qilib bering. Knopkalari bor ekan. Bu shuning bo'yicha o'chib yonish nimalari? Bu narsalarimiz yonganda, o'chganda bildirib turadi. Asosan bu knopkalar asosida yoqib o'chiriladi aka. Bu o'ngga chapga aylantiriladi. Sarig'imiz o'ngga aylantirib gilomni quritib beradi. To'xtagandan keyin yashil knopkani borsak, orqaga taklab beradi gilomni. Ya'ni bu оборот motorimiz обороты, miya оборот chiqadi. Оборот kattalik hisobiga barabanga yopishib qoladi. Orqaga aylanish hisobiga yana taklab beradi gilomni. Qulaylik tomonlari 12lik qalin lishlarda, yangi lishlarda qilinadi. Bundan tashqari eshiklarimiz 2 qavat. Bundan tashqari ichki barabanlarimizni nitro kraskalarda kraska qilamiz. Kraska qilishimizning sababi birinchi maqsadi gilomni solganda zanglamaydi, suvda zanglamaydi va gilom sifatli yuvilib chiqadi. Ya'ni mana bu narsa zanglamaydi ichkari. Zanglamaydi. Kraska borlik hisobiga zanglamaydi. Quritgan gilomni ham sifatli qilib chiqarib beradi. Bunisi ham xuddi shunaqadami? Ikkalasi bir xil narsa, faqat talabga qarab podushkali yoki balonli qilib beramiz. Ha, balonlini u yoq bu yoqqa olsa ham bo'lar ekan. Podushkali bitta joyda degani. Podushkalida kram olib kelib yoki kar olib kelib, aqajildiradi, baqajildiradi. Shu plus minus tomonlari bor. Balonlida ikki kishi itarib xolagan joyiga qo'yishi mungkin. Xo'p. Narigichi, narigi nima narsamiz? Bu narsamiz gilom yuvadigan rotorni ko'rsatib beradi. Mana shaxsan prezentatsiyani Elmirojon o'zlari qilyaptilar do'stlar. Mana bu narsamiz, bunimiz sentrifuga gilom quritadigan bo'lsa, bunimiz rotor hisoblanadi, bu gilom yuvadigan uskuna hisoblanadi. Cho'tka qo'yiladi, 380 ni ishlaydi, 1.5 kilovatli motor, reduktor motorlar qo'yiladi. Gilomni yuvib, tuklarini tiklab beradi, yopishib qolgan tuklarni tiklab beradi. Elmirojon, qalay taassurot? Yaxshi. Mazza qilsa bo'lyaptimi? Necha yil garantiyasi? 1 yil garantiya bor. 1 yil. 1 yil garantiya. Korpusiga, sentrifugamiz korpusiga 5 yil garantiya, motorlarga 1 yil garantiya bor. Garantiya berishyapti. Boshqa joylarda hatto ketishingizgacha. Asosan sentrifugani olib borib qo'ygandan keyin sim tayyor to'kilib beradigan darajada qilib beramiz. Borganda o'sha indikator, to'kda o'lchab beruvchi indikatorlar qo'yilsa bo'ldi. Chunki har xil joyda bir xilga insonlar 220 ni simida 380 ham olib kelyapti. Shuni hisobiga motor kuyishlari bo'lishi mumkin. Indikatorlar qo'yiladi, 380 to'kki ishlaydi. Motorlarimiz 18.5 kilovatt. Oborib o'rnatib berasizlarmi?
Obor o'rnatib beramiz. Dastavka qilib. O'rnatib, dastavka qilib ishlatib berasizlar. Shu yerda agar ishni o'rganmoqchi bo'lganlarga joylarimiz bor. O'sha yerda 1 kun 2 kun davomida o'rgatib ham beramiz. Qanday yuviladi, qanday solinadi, qanday quritiladi. Shulargacha o'rgatib beramiz. Routerlarni ham ishlashini o'rgatib beramiz. Ya'ni biznes loyihani boshlashga, startapga o'rgatib ham berar ekan. O'rgatib ham beramiz. Xolasa bir hafta qolsin. Shu yerda ishxonamizda yotar joylar mavjud. Ha, xolasa batta o'rganib ham ketishi mumkin. O'rgatib ketadi. Qoladi, qolishi ham mumkin, sharoitlar bor. Yotar joylarimiz bor. Keyingi stanogimizga ketdik. Keyingi stanogda davom ettiramiz.